Geleceğime umut bilen karamda. Sevgili dildarım o, seni küsödüm. Sevgi elemine seyle çıkamda, seyle çıkamda. Siyah zülfü tarim o, seni küsödüm. Siyah zülfü tarım, seni küsödüm. Deni duşum tutyar kamsamol toyun. Öseyin güzeli bedeyer öğün. Haçan toy tutarız biz şolar deyin, biz şolar deyin. Dillenin tidarim o, seni küsödüm. Dillenin tidarım, seni küsödüm. Gönlüm gül yer seni ya da salamda. Kuvvet beryen her bir işte bolumda. Yadigar yalığım ele alamda, ele alamda. Husnü ile zarim o, seni küsödüm. Husnü ile zarım, seni küsödüm. Deni duşum tutyar kamsamol toyun. Öseyin güzeli bedeyer öğün. Haçan toy tutarız biz şolar deyin, biz şolar deyin. Dillenin tidarim o, seni küsödüm. Dillenin tidarım, seni küsödüm. Siyah zülfü tarim o, seni küsödüm. Husnü ile zarım, seni küsödüm. Seni küsödüm. arabhits.net. Tagin gapim bor, shoshilib ketma yonimdan, ey dildor, ey dildor. Kechalari bedor. köňlümde sen geleysen bari Gönlüm senne galdy Söýgüm senne galdy Sensiz maňa bu durmuşum manysy yok ýaly. Söy sen beni, sen beni, kalbim sayladı seni. Seni söyen yüreğim, sana varan gözlerim, sen söygünden doymadı. Söy sen beni, sen beni, söy sen beni, sen beni, kalbim sayladı seni. Seni söyen yüreğim, sana varan gözlerim, sen söygünden doymadı. Söy sen beni, sen beni. Arzularımın bari, yar sen bilen bağlı, hasıl or köňlümde sen geleysen bari. Gönlüm senne galdy, söýgüm senne galdy, sensiz maňa bu durmuşum manysy yok ýaly. Söy sen beni, sen beni, kalbim sayladı seni. Seni Thank без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя дико мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да, ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Буря мглой небо кроет, вихри снежные крутят. То, как зверя нас зовут, то заплачет, как дитя. И если ты найдешь во мне, останови это мучение. В тот миг, когда я потерял тебя, там вдали падала луна. Падала луна. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Ведь без тебя дико мне так. Ты просто подойди ко мне, да. Я знаю, будет наше это лето. Ведь ты моя, да, ведь ты моя, да. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета, и даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя. Без тебя не так, без тебя все не так. Bugun to'yu tantana, yaxshi udum an'ana, to'y bahona do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Assalomu alaykum o'zlari ulug', qadamlari qutlug', qadrbaland, qadrdon, hurmatli xonimlar va janoblar. Sizlar bilan bugun baxtli yoshlarimizni nikoh to'ylarida diydor ko'rishib turar ekanmiz. Barchangizga bugun 14 yanvar Istanbul shahrida Figaro to'y salonida barchangizni xush ko'rdik. Yana bir bor aziz mehmonlar, baxtli yoshlarimiz davramizga kirib kelar ekan, barchangiz ularni o'rnlaringizdan turib, chiroyli guldiroz qarsaklar bilan yoshlarimizni kutib olasiz degan umiddamiz. Marhamat, yoshlarimizni davramizga taklif etib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, yoshlarimizni davramizga taklif qilamiz. Baxtli bo'linglar. Qani ketdik, yoshlarimiz, sog' bo'ling. Qani birgalikda. Hey! Marhamat, qani ketdik. Odamlar, odamlar, eshitmadim demanglar. Ikki sevishgan qalbingga to'y bugun yoy. Xush kelibsiz, azizlar, dasturxonda ne'matlar. Yeb ichib, o'ynab kuling, birga bo'ling yor yor. Yuzlarida parda. Rahmat. Yoshlarimiz to'yimizni markaziy maydonchasiga yetib keldilar. Albatta bugun Ismoilovlar xonadonida quvonchli kunlar. Albatta Parda akamiz hamda Muhabbat yangamizni fayzli xonadonida ularni suyukli farzandi Azamat ukamiz hamda enajon kelinimizni nikoh to'ylar ekan. Qarang, bugun Alloh taolo bu kechamiz asosiy sababchilari baxtli yoshlarimizga butun dunyo shohi va malikasiga atagan baxtni nasib qilib turibdi. Alloh atagan bugungi baxt, bugungi to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Albatta aziz mehmonlar, to'yimizni urf odatlarimizga binoan kelin salomlar bilan davom etamiz. Birinchi salomimiz yaratgan Allohimizga, undan keyin payg'ambarlarimizga, undan keyin qaynona, qaynotalari, barcha mehmonlarimizga navbatma-navbat kelin salomlar aytiladi. Aziz mehmonlar, barchangiz o'z o'rindiqlaringizni egallab olishlaringizni to'ygalar nomidan iltimos qilamiz. Albatta to'yimiz juda ham ajoyib bo'lishi kerak. Bugun 2023-yilning ilk to'ylari, o'zga yurtlarda, musofir yurtlarda tutilayotgan to'ylar. Albatta qarang, bunday yaxshi kunni har kim kutadi. Sabr qilganlari esa baxtga yetadi. Bugun orzular ushalib turgan kechamizni shahzodasi Azamat ukamiz, to'yimizni malikasi enajon kelinimizni orzulari ushalib turgan bugungi baxtli kun muborak bo'lsin. Kelinglar, to'yimizni kelin salomlar bilan davom etamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin salomlari barchangizga muborak bo'lsin. Alloh ana shu to'yimizga yaxshi niyatda tashrif buyurgani barchani xonadoniga farzandlar tufayli to'ylar nasib etsin. Albatta endi kuyov bolamizdan iltimos qilamiz, kelinimizni to'y libosidagi pardani ochib qo'ysalar. Marhamat. Bugun olam to'y libosida, sevishganlar baxt savdosida topshirarlar sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Bugun yangi nom, yangi unvon muborak bo'lsin. Endi marhamat, baxtli yoshlarimizni sevgi va muhabbat tansi valsga taklif etamiz. Yoshlarimiz uchun beli tans davom etyapmiz. Qani ketdik. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. Aziz mehmonlar, davrani kengroq olib, qarsaklar bilan olqishlab turasizlar yoshlarimizni. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. Ko'ksimdagi yurak eding, qalbimdagi tilak eding. Sezmasmiding nahot gulim, axir menga kerak eding, axir menga kerak eding. Orzuyimdan darak eding, sen boshqacha bo'lak eding. Hayotim yo'llarida menga o'zing kerak eding, axir menga kerak eding. Men sensiz kimman axir, yuragim og'ir, hayotim o'zimga begona. Men sensiz qolim parishon, ahvolim yomon, qiynaydi dardlarim tobora. Men sensiz yolg'on dunyoda baxti bechora. Men sensiz kimman axir, yuragim og'ir, hayotim o'zimga begona. Men sensiz holim parishon, ahvolim yomon, qiynaydi dardlarim tobora. Men sensiz yolg'on dunyoda baxti bechora. Sevgimni g'animatim, yondi bugun halovatim. Bu nigohlar beharorat, senla ketdi haroratim, senla ketdi haroratim. Ayrildimi mangu yuzlar, ayro etdi qanday so'zlar. Bu dunyoga ikki bora kelmas edik axir bizlar, kelmas edik axir bizlar. Men sensiz kimman ayt axir, yuragim og'ir, hayotim o'zimga begona. Men sensiz holim parishon, ahvolim yomon, qiynaydi dardlarim tobora. Men sensiz yolg'on dunyoda baxti bechora. Men sensiz kimman ayt axir, yuragim og'ir, hayotim o'zimga begona. Men sensiz holim parishon, ahvolim yomon, qiynaydi dardlarim tobora. Men sensiz yolg'on dunyoda baxti bechora. Men sensiz kimman ayt axir, yuragim og'ir, hayotim o'zimga begona. Men sensiz holim parishon, ahvolim yomon, qiynaydi dardlarim tobora. Men sensiz yolg'on dunyoda baxti bechora. Rahmat yoshlarimizga qarsaklarning eng katta guldastasini taqdim etamiz. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Marhamat, endi yoshlarimizni o'zlari uchun tayyorlangan baxt kurslari tomon uzatib qolamiz. Keling aziz mehmon, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehriga to'lsin. Har yil allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, to'yimizni birinchi kompozitsiyasini judayam ajoyib o'tkazib oldik. Albatta, kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Azamat ukamiz hamda Enajon kelinimizni qolaversa ularning ota-onasini, Ismoilovlar xonadonini, Farida akamiz hamda Muhabbat yangamizni Enajon kelinimizdek go'zal va oqila kelin bilan muborakbod etamiz. Kelinimizni ota-onasini esa Azamat ukamizdek mard va zabardast kuyov bilan muborakbod etamiz. Har ikkala tomonga to'ylar muborak, qudachilik ming yilchilik bo'lsin deymiz inshaalloh. Albatta ana shunday yaxshi niyatlar bilan aziz mehmonlar, hozir to'yimizni boshlab berish uchun, to'yimizni ochiq deb e'lon etish uchun kuyovimizni Qurbon akalarni katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Qurbon akamiz marhamat kelib, avvalo yoshlarimizga yaxshi niyatlaringizni aytib, keyin to'yimizni ochib berasiz degan umidda sizni davramizga taklif etamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Alloh xonadoningizga yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. Marhamat. Rahmat yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yboshimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochiq deb e'lon qildilar. Endi esa to'yda birozga olib kelayotgan barcha mehmonlarimizni siz aziz, qadri baland, qadrdon mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham fayzli dasturxonlar bo'yida o'tirib bugun Ismoilovlar xonadonidagi quvonchli kunlarga o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umiddamiz. Marhamat, endi baxtli yoshlarimizga o'zlari uchun tanlangan baxt kursilarida o'tirishga ijozat beramiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin, baxtli bo'linglar yoshlarimiz. Baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-biridan o'zlari, bir-biridan shirin farzandlardan ota-onasi bo'lish nasib ro'z aylasin Allohim. Albatta aziz mehmonlar, bugun qarang Ismoilovlar xonadonida juda bir quvonchli kun. Necha yillik orzulari ushalib turgan bugungi kechamizni asosiy sababchisi Azamat ukamizni onajonlari Marhamat yangamiz Turkmanistonda to'xtab Turkiya davlatiga telefon orqali sesli mesaj yuboribdilar. Yaxshi niyatlarini izhor etibdilar telefon orqali. Shuni hozir yoshlarimizga, qolaversa mehmonlarimizga, barchangizga eshittiramiz. Marhamat. Onajonlarni yuborgan sesli mesajlari. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Azamat yangamiz, Erimda kelinimiz ularning vaqtiga qo'yaman. Vaqti bo'lsin, qo'shayman. O'zanda bugun Azamat kelinimizning enasi bo'lgan mesajlari bordi. To'y tarixlarni shuni eshitib olsak, Marhamat. To'yga kelgan ahli qarindoshlarim, do'sti, yorlarim, bizga hurmat qilib kelgan qarindoshlar, shu kunning oshxonada o'g'lim Azamat bilan to'yimiz, meni jonim to'yi bilan qutlayman. Baxtli bo'linglar o'g'lim. Qo'shna qarin, enasini, otasini hurmat qilib kelgan ahli qarindoshlar, hammalaringizga sog'liqni aytaman. To'ylarni yaxshi o'tkazib, bizim yo'qligimizni bildirmay, to'ylarni yaxshi o'tkazib, o'ynab qilingizlar. Marhamat yangamizga bitta chiroyli gulroz qarsiylar beramiz. Qarsak chalgan insonlar xonadonida 40 yashar 40 bo'lsin bo'lsin inshaalloh. To'y qiling ham qolmang bu dunyoda. Albatta bugun Ismoilovlar xonadonida orzulari ushalib turgan baxtli yoshlarimizni nikoh to'ylari kimdaki mana shu to'yimizga yaxshi niyatda tashrif buyurgan bo'lsa, Alloh sizlarni barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga baxt, Ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga 18 ming olamni yaratgan Parvardigorim fayzu barokat bersin inshaalloh. Marhamat, yoshlarimiz o'zlari uchun tayyorlangan baxt kursilarda o'tiringlar. To'ylaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Baxtingiz xuddi qizil gul kabi ochilsin so'nmasin sira. Qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz davom etar ekan. Barchangizga shu to'y davomida yaxshi kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar tilab, navbatni elimiz sevib ardoqlagan yosh iste'dodli xonanda yigitlarimiz Lazbek hamda Kamolbek Shaolovlar boshchiligidagi Dovonlar estrada guruhiga navbat beramiz. Aziz mehmonlar, albatta bugun bu to'yimizda o'zlarini professional san'atkor boshlarimiz, qolaversa professional video operatorlarimiz, Atam Production video studiyasida yigitlari sizlarga bu oqshom chin ko'ngildan xizmat qilar ekan. Barchangizga yana bir bor yaxshi kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar tilab, navbatni san'atkor do'stlarimizga beramiz. To'ylar bahona diydor g'animat, dasturxonlar to'kin siz uchun. Qo'ying, qo'ying qadahlarni ko'taring do'stlar, azamat ukamiz hamda kelinimizni sog'lig'i uchun. Do'stlarim, do'stlarim ko'ngilda neki borini, bugun to'y kechasi etingiz bayon, san'atkor qo'ymasin, qo'ygan korini yoshlarning ko'ngliga to'lsin. Bu jahon davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yaşların bağıtmışsın da ameliyatlarında niye ama kızı çok bağıtmışsın. Can sağlık bahtı kuşluk olsun. Nasipse bugün Azamat'ın uyuyakamağını, nasipse kuşa karşı gelin bilen, alem bilen cizerli, bahtı da hamcızlı, yaş günlerle katlaştılar. İncamak nasipse, Arap başımız ağzı lazım nasipse. Aldık, sağlık. Sağlık, yaşlar kuşa karşı. Buyla, bahtı var buyla. Ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yelkamga yuk tashladi osmon. Bu azoblar qo'ygaymi aman. Yelkamga yuk tashladi osmon. Bu azoblar qo'ygaymi aman. Tushun seni sog'indim yomon. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Tushun seni sog'indim yomon. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Davom etamiz. Qani ketdik. Hüsnü cemali, hayalım oldu. Şirin misali, gözümde kaldı. Hasta, hasta, atsam sevgim. Yoki xasta, xasta qilarim ko'nglim. Oh, bu kabutar, yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Oh, bu kabutar, yoki pari, oy yuzi dilbar, buncha chiroyli. Davom etamiz, qani ketdik. Qadamim bosib dama dama keladi yarim men tamana chalaman seni uchun gitara Tamara Tamara Tamara. Yeah. Qani ketdik. Yoshlar, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Qani o'ynaydi yoshlar. Canım aldın, otlara saldın. Karar karar kaşları hayalim aldı. Gelmem Ankara, saçların kara. Yabancılar seni gözleri kara. Ah canım aldın, otlara saldın. Karar karar kaşları hayalim aldı. Gelmem Ankara, saçların kara. Yabancılar seni gözleri kara. Kadamım basıp dana dana. Geldi yerim ben tamana. Çalaman senin için yeter. Tamara Tamara Tamara. Kadaman basır dana dana. Geldi yerim ben tamana. Bas bas kamçı bas, aç Barmağından, şakıldadan barmağından, şak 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 şakılakından, şakıldadan kayrakından. Ben dikende kuyuları, ben dikende kuyuları, ben dikende kuyuları, ben dikende kuyuları. O'sha kuydan bo'lgan o'zga hayot kuylari, o'sha kuydan bo'lgan o'zga hayot kuylari. Shak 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 shakılakından. Ko'nglini qilib osmon ona bo'lasan. Jonimga jon mehribon ona bo'lasan. Ko'nglini qilib osmon ona bo'lasan. Jonimga jon mehribon ona bo'lasan. Ko'nglini qilib osmon ona bo'lasan. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қанығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауыртып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Көрмесең көзіңнен көз болмапты жас жас. Артық көремін сені өзге гүлден рас рас. Көп күттім ай, күттім мен, махаббатта күттірген. Білмедім не оталды, білмедім не өттім мен. Менде қандай байда, бағалайда барлықта. Мен жақында кел тұрмыс жүрегімде алдыда. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Kuyovjo'ramizning ashulasi. Qani ketdik birgalikda. Yoshlarga baxtli bo'lsin. Шектедің ай, шектедің, көп сынайын бектедің, бағалайын бар дедің, сен бағамда шектедің. Менді қандай барлықта, бағалайды бір барлықта, мен хақымда кеп тұрмын, жүрегімді ауырттың. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас. Көрмесің моншақты, көздеріңді жас жас. Артық көремін сені, өзгеретін рас рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Qani ketdik kuyovjo'ramizning uylanmagan to'y. Qani bo'shashmoqda. Yoshlik davrim surib, to'y qilaylik, o'ynab kulib, yor yoraylik qishlog'imda. qilsam, Noring kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsh olmay, dodoqlarim sho'x qilsam, ertakda ham yo'q desam, Noring kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsh olmay, dodoqlarim sho'x qilsam. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli. Hey! Молодцы! Men dildorning ko'yida, qoldim norin bo'yida, davlatiga ketolmay, visolingning ko'yida. Men dildorning ko'yida, qoldim norin bo'yida, davlatiga ketolmay, visolingning ko'yida. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli. Ertakda ham yo'g'itsan, noring kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsh olmay, dodoqlarim sho'x qilsam, ertakda ham yo'g'itsan, noring kabi sho'x qilsam, ikki yuzing naqsh olmay, dodoqlarim sho'x qilsam. Guli guli, vafodor guli, guli guli, go'zalim guli. Yoshlar bo'lsin. Молодцы! Qani qilsin şovqun yep, qani varsın topun yep, Görürsün dedi görkün yep, Qo'shilsin topsa her kim yep, Ulansın saşa sari, bedenin bari, Dans eder yep, Ömür kiçik bari, Geçsin bari, dans oynar yep, Qo'shilsin durari, öçür çınari, Yırmılla hani yep, Bu gecenin yani, içmesi buri, Aç gönlünü git, seni duruma gel, başkaları sen, taşla inni sen, hoşlamanı gel, başla gel inni, inni hanı sen, gör ki sen dans oynamanı gel. Qani ketdik birgalikda. Yoshlarimiz ishtirokida. Qani ketdik, qo'llar ko'rinmayapti. Молодцы! следом твоим иду. Кому затянет за собой. Я в плену, я как бегу. Без нее не могу. Моя стихия, и весной родной луны. Туда тебя я заберу. Эту песню будь со мной, будь со мной, танцуй со мной. Танец мой. Танцуй со мной, пепеле, посланишь мой пепеле, мой пепеле, пепеле, пепеле. меня. Крупная красная роза, синие-синие глаза. Давай танцую до утра. Мама, папа, Лиза, у тебя крупная доза. Между нами красная полоса. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я столько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я столько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Yigitlar bo'shashmang. Qani yigitlarimiz, marhamat, sog' bo'ling. Qani ketdik. Тик-так, тик-так, вай, познакомимся давай. Бармен виски наливай. Когда есть карачай, попробуем давай. Коньяк, калай, калай. Девушка, девушка, скажи, кто твоя подружка? Я столько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я столько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Qani ketdik. Uzaktan qarab turib, ko'z qishib ulgurib, yuragimni yondirib, turishing jon oladi. Suvingni aytdilim g'ash, bunaqa birim tosh, qalbimga solib otash, qarishing jamoli, yurakka solib otash, qarishing jamoli. Ala yuz buy buy buy, qara yuz buy buy, ala yuz gel ber hey, qara yuz gel ber. Rahmat barchangizga. San'atkor do'stlarimizga, Salton Production video studiyasi yigitlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hurmatli aziz mehmonlar, qarang, bugun qachonlardir istalgan dunyoga kelgan, mana bugun o'ynab kulib, bo'yi yetib, yoriga ko'rki yetib, dunyoning eng go'zal shaharlaridan biri Istanbul shahrida Figaro to'yi koshonasini baxt kursilarini to'ldirib turgan baxtli yoshlarimiz Azamat ukamiz hamda Enajon kelinimizni orzulari ushalib turgan bugungi baxtli kun yoshlarimizga, qolaversa ularning ota-onasiga, barcha yaqinlariga yana bir bor muborak bo'lsin. Chunki qarang, bugun to'yimiz juda ajoyib o'tib turibdi. To'y inson umrining lazzatli oni. Shu to'yga yetganning bormi armoni? Marhabo do'stlarim, to'yga marhabo. Sizga muntazirdir to'y dasturxoni. Hurmatli aziz qadrdon, qadrdon, hurmatli xonimlar va janoblar. To'y juda ajoyib narsa. Chunki bizni Lebap elimiz, to'ykandor kelimiz, mehmon sevar, to'y sevar. Xalqimizni yuragida iymon bor, yuragida e'tiqodi bor. Shu iymon tufayli, shu e'tiqod tufayli doimo o'zini do'sti yorlarini, qavm qarindoshlarini, barcha yaqinlarini bir dasturxon atrofiga chorlashib to'y beradi. Ana shunday to'ylar, shu to'yxonaga, shu to'yimizga, yoshlarimizni baxtli onlariga, quvonchli onlarida, yonlarida bo'lib turgan barcha barchangizga Alloh xonadoningizga farzandlar tufayli yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin. To'ylar yana bir bor barchangizga muborak bo'lsin. Albatta, bugun baxtli yoshlarimiz Azamat ukamiz hamda Enajon kelinimizni hayotida unutilmas kun. Alloh taolo qaranglar, har bir narsani jufti halollar yaratib qo'ydi. Yer bilan osmonni, kecha bilan kunduzni. Bugun esa Alloh inoyati bilan yulduzli osmon ostida, Zuhro yulduz guvohligida Azamat ukamiz hamda Enajon kelinimiz baxt deb atalmish asrning ostonasiga ilk qadamlarni qo'yyaptilar. Inshaalloh yoshlarimiz bugun baxt asriga qadam bosgan bo'lsa, kelasi yil inshaalloh kichkinagina qadamlar tashlaydigan to'rt ko'chasi sog'lom mo'min va mo'mina, muslim va muslima, shirin shakar farzandlar bo'lsin inshaalloh. Yoshlarimiz sizlarni hech qachon sevgi va muhabbat tark etmasin. Sevgi muhabbatingiz va mevalari bo'lsa, shirin shakar farzandlar bo'lsin. Ata gul ochilib gulg'uncha bo'lsin. Birinchi farzandingiz o'g'ilcha bo'lsin. Mabodo adashib qizaloq bo'lsa, Allohim uning ham baxtini bersin. Yana bir bor Ismoilovlar xonadoniga, Farda akamizga, marhamat yangamizga kelin muborak bo'lsin. Shu kelinimiz Ismoilovlar xonadoniga o'zi bilan birgalikda tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat va omad olib kelgan bo'lsin. Kelinimiz ota-onasi, baxtlarimiz menga jannat evimizni shu to'ylar qutlu bo'lsin, giyev qutlu bo'lsin, qudachilik, berganchilik bo'lsin inshaalloh. Asli halol devletli ocaklarımızda evde ama şartlı to'ylar bo'lsin. Oradan yanaşlarımız, yerimiz, azamat, elimiz, gelecek. Tütüyen durmuş to'ylarımız kutlu olsun. Kutlu mübarek olsun. Oğlu deyildi, aklı avraylı olun. Hiç vaqt, hiç kime, hiç sana mehtaç olma. Mehtaç Allah'ım size salmasın. Kavun yanında burada Behlül yani Güller, TV'nizin bir şakanızın bir olmalı. İlk yıllarda nereye gidiyor? Men size neyimi arzu etsem ki? Bu dünyada neyimi var da büyük işim? Ağlama ağlasanın şahittan ağla. Bahtın olsun, bahtın da büyük işim. Gelin bana hürmetli mehmanlar, mehman yıldaşlar. Şimdiki toy şartını daharamızı elbette bundan sonra devam edeceğiz. İlkinci söz nöbeti olsa yaşlarımızın şayetlerini verelim. Yiğitimizin dostu Şirale kendimizin sırdaş jo'rasi Elchi. Yaşlarımızın şayetinin ulu hürmetini mikrofon yanına çağırıyoruz. Aşık maşur da kavuşuyor bugün. Mihmanlar aşkınız hayırlı olsun. Gelin, gelin şartlarını açalayım durun. Ezizler aşkınız hayırlı olsun. Hiç varık avuçumuzun ocun oldu. Has veren diyarınızın aydının vaadi. İnni arzu ediyen yaşların şayadı. Şayetler aşkınız hayırlı olsun. Birimizin dostu, bir de birimizin çolası. Şayetlerimiz ulu hürmetli mikrofon yanına çağırıyoruz. Elimizin dostu Şirali, elimizin çevresi. Mercanlar, kabul olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Barcha kursdoshlar nomidan yoshlarimizni muborakbod etamiz. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin. Shu bugungi quvonchli kunlaringizga Alloh nasib etgan bugungi kuningizga ko'z tegmasin. Endi kuyovimizni barcha oshnalarni taklif etamiz. Sherali ukamiz uyalib turibdi. Do'stlar bo'lmasa men bormayman deydi. Kelinglar. 95lar. 95larni qarsanglar bilan davramizda kutib qolamiz. Mana 95lar, kuyovimiz oshnalari, kelinglar. Qiz bo'lish oson, uni saqlash qiyin. Uzmang do'stlik torini, uni bog'lash qiyin deydi. Albatta, yaxshi kunda do'stlar bilinadi. Albatta, juda ham aktiv qatnashyapsizlar. Kim zo'r gapiradi? Birinchi Sherali, to'ylar muborak bo'lsin. Elektrik çarpmıyor, onda kablo falan yok. Aşna qo'shqondan qo'shadi. Oshnabatdan bir do'rka. Oshnabatdan bir do'rka. Boshqa kim gapiradi? Kelinglar. Oshnalar juda ham ko'p. Kelinglar, yaxshi niyatlar bilan. Uylanganmisiz? Uylanish niyatidasiz. Bormi qizlardan o'zi? Inshaalloh to'ylar yaxshi joylarga kelavering. Alloh sizni ham baxtingiz bersin. Kelinglar yigitlar, uyalmasdan yaxshi niyatlar bilan davom etamiz. Yaxshi go'lang yo'q-ya, normalroq yo'q. Demak, kuyov jo'ralar tabriklagani uyalib turibdi. Hozir juda ham ko'p. Bular gapirsa to'y tugab qoladi, vaqt yetmaydi. Kamoljon ukamizdan bitta lizginga qo'yib bersalar, qaranglar. Baribir ba'zi bir insonlar tabrik so'zlari, yaxshi niyatlari bilan muborakbod etadi. Ba'zi insonlar esa raqsinkor tabriklar bilan yoshlarimizni tabriklaydi. Kelinglar hozir faqatgina kuyov jo'ralar 95lar uchun lizginga. Qani ketdik, davom etamiz. Raqsinkor tabriklar bilan kuyov jo'ralar, qani ketdik. Davom etamiz. Yigitlar o'ynamay turibsizlar. O'ylaganmisiz? Yo'q, yo'q. O'ylamagan bo'lsangiz, gapirishga uyalsiz, o'ylashga ham uyalsiz, o'ylanishga ham uyalasiz. Topolmaysiz bunaqada. Alloh baxtingizni bersin. Ilohim sizni to'ylaringizda mana shunday do'stlar bilan birgalikda qatnashish barcha mehmonlarga nasib etsin. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Kuyovimizni oshnalar atagan sovg'alaringiz bor bo'lsa, muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'linglar. Yuzlari quvonadi, ko'zlari yonadi. Butun vujudimiz hayajon go'yo. Qalblar mehrdan ichib, qalblar qonadi. Qalblardan qalblarga taratir siyo. Bugun to'y kechasi visol oqshomi. Ko'ngillar etilur ko'ngilga payvand. To'y bilan tutashdir insonning nomi. To'y berur, to'y qurur, ko'ngli sarg'alar. Albatta Ismoilovlar xonadoniga bugungi to'ylarga xabar bor. Muborak bo'lsin. Bugun qaranglar, Alloh taolo kechamiz sababchilari baxtli yoshlarimizga butun dunyo shohi va malikasiga tagan baxtni nasib qilar ekan. Bundan keyingi baxt kimga nasib etadi? Kelinglar hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Kuyovimiz kelinimizni qo'llaridan tutib davramizga olib keladilar. Hozir kelinimiz gul otadi. Bundan keyingi baxt kimga nasib etishini hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Undan keyin esa yoshlarimiz umrlari shu shirinlik torti kabi shirin, ustidagi gullar kabi ochiq ham farovon hayot kechirsinlar deya yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik tortlarini kesamiz. Marhamat. Endi kelinimiz gul olib, gulni otadilar. O'ylanmaganlar, yigitlar, qizlar, bo'ydoqlar bo'lsa, kelinglar davramizga. Bundan keyingi baxt kimga nasib etadi? Hammamiz birgalikda tomosha qilamiz. Buradan oraya atsın. Oradan oraya atacaksınız. Buraya dönün. Gelin lütfen. Kuyovimiz kelin. Siz yonida to'xtamaysiz. Siz komanda qilib turasiz. Kelinimiz gul otadilar. O'tinglar, o'tinglar. Bittami bor to'yimizda, bittami o'ylamagan. O'ylanish niyatida yurganlar, yaxshi niyatda. Qani, qani, qani. Qizlar ham bo'ladi. Qizlar, ilohim yaxshi joylarga kelin bo'linglar. Qarang, mana bugun kelinimiz juda ham yaxshi joylarga kelin bo'lyaptilar. Ilohim, Alloh sizlarga mana shunday joylarga kelin bo'lish nasib etsin. Qizlar, marhamat, kelinimizning dugonalari, kursdoshlari, hamsoyalari kimda kim yaxshi niyatda, o'ylanish niyatida, turmushga chiqish niyatida bo'lganlar, marhamat. Kuyovimiz komanda qilsinlar, marhamat. O kichkina qizimiz, siz chiqing. Sizga hali vaqt bor. Kamida 15 yil. Kamida 15 yildan keyin inshaalloh. Qani, sanaysizmi? Jonliroq bo'lish kerak. Bugun juda kuchli, hayotingizda eng kuchli bo'lishi kerak kun bugun. Alloh bugun sizga qarang, juda ham go'zal oxirat rafiqa nasib etib turibdi. Alloh atagan bugungi vaqtda sanang qani? 1 2 3 deya. Yo'q. 1 2 3. Bugundan bo'lmadi. Bugundan yalvarishga boshladingiz, ha? Erkak kishini so'zi bitta bo'ladi. Bir martada ottirish kerak, bir martada. 1 2 3. Yo'q. 1 2 3 4 5 6 7 ketdi. 1 2 3 7 ketdi. Maşallah. Begin şukamızga Allah nasip ettirdi. Qani, Begin şukamiz, keling. Qani, yaxshimisiz? Maşallah. Demak, o'ylanish niyatidasiz. Shu yoshlarimizga bitta yaxshi niyat qiling. Cem, gönlümün bahtlı ol, çiçeğimden. Selam uyumuza varsam, koyduk parayla. Yeni yılında bize Ceylan'ın toyda kızmak kızıp, işte oynayıp koyduk parayla. Cem bahtlı ol. Rahmat ilohim, siz ham yaxshi joylarga kuyov bo'ling. Bormi qizlardan? Tamam. Necha bor? Birov bor. Birov. Yigit degan 3-4tasini sevmaysanmi bir qasda, bir sevganing yerga tegsa bir qolar safasda. Men ham qizlarni sevgan edim dasta-dasta, uch sevgilim yerda bo'ldi, men haliyam zapasda. Ilohim hech kim zapasda qolmasin. Alloh hammani baxtini bersin. Alloh har bir inson qo'shganlardan qo'shaversin. Endi Figaro düğün salonunun personellerinden çiftimiz için hazırlanmış düğün pastasını sahneye getirmeklerini rica ediyorum. Marhamat, yoshlarimiz yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik torti kelgunicha sevgileringiz simvoli, nikoh yuzuklari. Marhamat. Yoshlarimiz uchun atalgan nikoh yuzuklarini yoshlarimizga taqdim etinglar. Marhamat. Marhamat, yoshlarimiz Yoshlarimiz uchun atalgan nikoh yuzuklarini yoshlarimizga taqdim etinglar. Undan keyin tortimiz kesiladi. Undan keyin birinchi kesildi. Marhamat. Keling. Yigit qizga termilib, "Sizda ko'nglim bor" debdi. Qiz ham yerga tikilib, "Sizda ixtiyor" debdi. O'ylashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi. Ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor debdi. Yigit bilimdon ekan. Qiz ham odatda a'lo, himmat bilan topaylik, endi e'tibor debdi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona, qarindosh. To'yga kelganlar bari yashang baxtiyor debdi. Marhamat. Butun borliq ichra bir mahal. Ko'rksizgina olam yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqal. Olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tinmayin, shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin go'zal bo'lar o'zi ham inson. Go'zal bo'lar o'zi ham inson. Ana shunday go'zal bir-birlariga kelishib turgan baxtli yoshlarimizning nikoh to'ylari davom etmoqda. Bundan keyingi hayot yo'lingizda doimo baxt, iqbol sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rga, ko'zlar quvonsin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ko'rka! Qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin. Shodlik, baxt har doim hamrohingiz bo'lsin. Har bir kuningizga Alloh fayz bersin. Bugungi nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana endi yoshlarimizga nikoh yuzuklarini taqdim etamiz. Undan keyin shampanskilar ochiladi. Marhamat. Marhamat. Yoshlarimizga sevgisining simvoli bo'lgan yoshlarimizning nikoh ramzi, nikoh yuzuklar muborak bo'lsin. Nikohlashgan yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. O'zlarining chiroyli Alloh farzand buyursin. Shirin shakar farzandlar otamiz bo'linglar. Inshaalloh. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Qarsaklar bilan olqishlab to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Muhabbat bori hayot yaxshi. Muhabbat bori inson chiroyli. Agar qalblar sevsa bir-birini, yigit quyosh, qiz ko'kning oyi. To'ylaringiz muborak bo'lsin yoshlarimiz, baxtli bo'linglar. Baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar bir-birlarini go'zal, bir-birlarini shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib etsin inshaalloh. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Baxtingiz o'ta qizil gul kabi. Ochilsin, so'lmasin sira. Qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. Endi az mehmonlar davrani kengroq olamiz. Davrani kengroq olamiz. Yoshlarimiz uchun sevgi va muhabbat tansi bo'ladi. Bugun to'ylar do'stlari, qarindoshlar o'ynaydi. Kelin kuyov davrida Do'stlari ham yaynaydi. Eh do'stlarim, kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrni to'ldirib baxtli yoshlar o'ynasin. Yoshlarimiz uchun vals davom etamiz. Mehrli sözüm Yüreğimden çıkmaz yandan kara gözlerim, kara gözlerim. Sevgimiz bizim tarihlere altın harfte kalsın sevgilim. Bir kayış var sana benden, bir dem artar ağır çinden. Cigeride canım, koyma armanım. Yan yar kalbim oldu senin. Yağday sorulmaz köyünün. Köydürme yarım, dünyada varım. Bir kayış var sana benden, derdim artar ağır çinden. Cigeride canım, koyma armanım. Yan yar kalbim oldu seninle. Yağday sorulmaz köyünden. Köydürme yarım, dünyada varım. Qani ketdik, qo'llab-quvvatlab turamiz. Cellat bakışı Bir yıl yetmez maralım sen. Men aşık avcı, men aşık avcı. Olduyma karşı Bir bakanla alın kuşu. Söyün bu başı, söyün bu başı. Ezizim mehirli sözüm Yüreğimden çıkmaz yandan kara gözlerim, kara gözlerim. Sevgimiz bizim tarihlere altın harfte kalsın sevgilim, kalsın sevgilim. Bir kayış var sana benden, derdim artar ağır çene. Cigeride canım, Osmanova davom qiladi. Ketdik. Isabella! Isabella, seninle mezara ben. Geçen ve gün neyse üç hissedir dizeden. Isabel, Isabel, Isabella. Isabel, bana yeter burasından gel. İnat et, devam eder, istemem bir kere daha. Gezerim ben her defa, ama neden? Üzemem kendime daha. Gülden çok tükeni var anlamaz beni. Sana ben daha ne diyeceğim gibi bence bir bildi gibi. Onu sal yola gel bir tutam karamel. Isabella, seninle mezara ben. Geçen ve gün neyse üç ise dört ise. Isabel, Isabel, Isabella. Isabella, seninle mezara ben. Geçen ve gün neyse üç ise dört ise. Isabel, Isabel, Isabella. Kıymalı. Saxiylikni obod qilgan bo'lsa kim, elga sochgan bo'lsa borini doim, himmati bor bo'la turib idoyim, qo'lidan davlati ketmasin uning. Kim kim umrida sira bilmagan tinim, mehnat qilib sira turolmagan chin, g'ayrati bor bo'la turib idoyim, belidan quvvati ketmasin uning, qo'lidan davlati ketmasin uning. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, bugungi baxtli yoshlarimiz Azamat akamiz hamda Enajon akamizni nikoh to'ylariga o'z nihoyasiga yetar ekan. Keling, hozir davramizga yana bir bor yashil niyatlar bilan to'yimizga yakun yasash uchun, yoshlarimizga duo berish uchun Qurbon akalarni yana bir bor davramizga taklif etamiz. Albatta, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Azamat akamiz hamda Enajon to'yimizga yana bir bor uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Parda akamiz hamda Mahabbat yangamizga yana bir bor kelin muborak bo'lsin. Kelinimizni poyi qadamlari tushumli bo'lsin. Botir akamiz endi jannat kelajagimizni to'ylar bo'lsin. Elmidama chag'ajiqning o'g'lidan bo'lgan ahlining baxtini quvonib yashamani 18 ming alami yaradan Alloh nasib etsin. Shu yilgi to'ylar ahlimizga qutlu muborak bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, mehribon eldoshlar. Shu to'yimizda qatnashar ahli mehmonlar g'aybetli asli halol ochoqlarga elmidama shartli to'ylar bo'lsin. To'ylar yo'li yana bir yo'la ahlimizga qutlu muborak bo'lsin. Keling endi Qurbon akamiz yoshlarimizga bir yaxshi niyat qilib bir duo berasiz. Undan keyin yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi niyatlarni tilaymizda, ularni baxt yo'liga uzatamiz. Yana bir bor assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Alloh sizni ham xonadoningizga farzandlar tufayli yaxshi kunlar nasib etsin. Aziz birodarlar, barchamiz birgalikda kelinglar, duoga qo'l ochamiz. Qani, aziz birodarlar, birgalikda duoga qo'l ochamiz. Amin. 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 Alhamdulillah, qo'llar qo'llar bo'lsin. Birlari minglari olam bo'lsin. Yetganlarim yetsin, yetmaganlarim yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin, ota-ona duosi. Farzandlarning baxtini nabiralar qilsin. Inshaalloh har bir insonni Allohning orzu niyatlariga yetkazsin. Barchangizni xonadoningizda to'ylar bo'lsin. Endi esa yoshlarimizga yaxshi dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni tilaymiz. Ularni hozir заключительный oshni do'stlar yuragida o'talarni davramizga taklif etamiz. Undan keyin yoshlarimiz yaxshilik bo'layotgan biling ruhlarimizni, bo'yni ko'rib xushnud aylang osmonimizni. O'ynab kelib quvnab keting, aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. To'y bugun hamma qarindoshlara, qo'shig'im katta kichik yoshlara. Do'stlarim o'ynasin, zo'r qo'shiq aytib bering do'stlara. To'y bugun hamma qarindoshlara, qo'shig'im katta kichik yoshlara. Davrada do'stlarim o'ynasin, zo'r qo'shiq aytib bering do'stlara. Hech bizni ayri qo'ymasin, ko'ngilda armon qolmasin. Bugun meni baxt to'yimda o'ynasa do'stlar o'ynasin. Hech bizni ayri qo'ymasin, ko'ngilda to'yimda. Sozimni asir turib chal bugun, do'stlarim o'ynasin to'yimda. O'ynalib qizdiradi o'yinda, keling ey boshqa ishni qo'yingda. Sozimni asir turib chal bugun, do'stlarim o'ynasin to'yimda. Hech bizni ayri qo'ymasin, ko'ngilda armon qolmasin. Bugun meni baxt to'yimda, o'ynasa do'stlar o'ynasin. Hech bizni ayri qo'ymasin, ko'ngilda armon qolmasin. Bugun meni baxt to'yimda, o'ynasa do'stlar o'ynasin. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni tilaymizda. Ularga baxtli ko'rsatamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Muborak yoshlarimizga yo'l bering. Iltimos.